Mani ham 1-marta jonli ravishda bunaqa intervyu olishim, mani ham xonimlarim ko'p. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Ana chorni narsa yozib kelganlar ochib aytdi. Bu men uchun bu global narsa. Agarda men ayollar o'rtasida keng tarqalgan noto'g'ri tushunchalar va qadriyatlarni to'g'ri yo'nalishga solish uchun xizmat qiladigan YouTube loyiha. Ushbu loyiha ommaga keng tarqalishi uchun YouTube algoritmiga mos holatda like va izohlarni qoldiring. Assalomu alaykum. Bugun biz Agarda men loyihasini yangicha tarzda olib borishni rejalashtirdik. Bugun bizning loyihamizda mehmonimiz bor. Bugungi mehmonimiz Aziza xon bo'ladilar. Assalomu alaykum Aziza, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Loyihangizga taklif qilganingizdan xursandman. Rahmat sizga ham. O'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz, o'zingiz tanishtiring. Meni ismim to'liq ismim Sharifam Haydarova Aziza. Yoshim 25 ta. Oilaliman, 3 nafar farzandim bor. Hozirda tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Uyda oilaviy biznes qilib, tikuvchilik sex ochganmiz. Shu tikuvchilik sexini ish boshqaruvchisiman desam bo'ladi. Rahmat. Loyihamizning mavzusi agarda pulim bo'lganda deb nomlanadi. Shuning uchun bugungi suhbatimiz pul mavzusida. Bo'lmasam savollarimizni boshlaymiz. Azizaxon, pul siz uchun nima? Ko'rsatuvni suratga olishda yaqindan yordam bergani uchun poytaxt oilaviy restoraniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Pul men uchun bu global narsa. Do aytadigan bo'lsa, keng ahamiyatga ega-da. Hozir sizni keyingi savollaringizga qarab javob berib ketarman u yog'iga. Haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Pul global. Bizani yer sayyorasida yashaganimizdan keyin oldi-berdi munosabatlarda pul har doim inson hayotida muhim narsalardan biri hisoblanadi. Endi shu joyda sizga yana savol. Bolaligingizda pul bilan bog'liq qanaqa orzularingiz amalga oshgan yoki bo'lmasam oshmay qolgan? Bolalik qanaqadir baribir beg'ubor bo'ladi-yu, to'g'rimi? Pul bilan menimcha hech qanaqa muammoimiz bo'lmagan deb pul bilan hal bo'ladigan narsalarni eslamayman. Anaqa har doim shu o'ynab kulish, o'qishga borish bilan to'g'ri orzularimdan o'ylab qarasa balki bo'lgandir. Nima desa bo'ladi? Eng zo'r misol uchun oxirgi modelli telefon tutgim kelgandir, qachonlardir. Yoki bo'lmasam kimdandir oldiroqda yurgim kelgandir endi anaqa bolalarcha anaqalar bo'lgan lekin bunaqa xalqi bo'lmaydigan muammoli bo'lmagan pul bilan. Bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi degan narsalar bo'lmagan. Haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Sababi bolalik paytida, bola paytimizda pul haqida o'ylamaymiz. U paytda faqatgina orzumizni o'ylaymiz. Orzu qilganimiz sari pul bizni qiziqtirmagan. Biz orzu qilganimiz va o'sha orzu qilgan narsamiz oson yengil hayotimizga kirib kelgandi. Pul haqida tushuncha bo'lmaydi bolalikda. Shuning uchun ham boladek bo'lish kerak, borliqqa ishonish kerak, Xudoga ishonish kerak deb aytiladida. Ya'ni chegaralab nimadir orzularingizni to'sib qo'ymasin degan ma'noda aytiladi. Bola paytida unaqa fikrlar bo'lmaydi haqiqatan. Boya aytib o'tdingiz, bolalikda qanaqadir bir orzularingiz bo'lgan va keyinchalik siz mana shu orzularingizni amalga oshirish uchun qachon birinchi marotaba oylik daromadga chiqqansiz yoki shu oylik daromad olgandan keyin orzularingiz uchun o'zingizga nimalarni xarid qilgansiz? Biz mana maktabda kollejda o'qiyotgan paytimizda man bitiruv kursi sinflarga yaqinlashib qolganimizda asosan ko'pchilik sinfdoshlarimiz yozgi ta'til paytida nimadir kishilar bilan kimdir tog'asi bilan kimdir amakisi bilan kimdir xolasi bilan biznesi borlar bilan ishlashadi birga ta'tilda bizga hech qachon ishlashga ruxsat berishmagan deydi oldin o'qishingni chiroyli qilib o'qib eplab qo'y keyin ishlaysan ishlashga hali vaqting bemalol bo'ladi hali u yog'iga o'qishlarni bitirgandan keyin butun pulni topasan deyishadi ishlab anaqa qilasan sana ishlashga ruxsat berishmagan o'shaning uchun man birinchi davomatim sal kechroq boshlaganman masalan maktab paytlarida kichkina qizlikdan ishlab kelmaganman polda o'qiydi kalikulda ikkinchi kursligimizda kollejda tikuvchilik sohasida o'qiganmanda o'zim praktikaga majburiy bo'lganda texga praktika o'tganim borishgan mana biz o'rganganlarimizni o'qishda asosan amaliyot o'rganamiz o'shani nazariyasi anaqa praktikasini nazariya praktikada qo'lga kiritsak bo'lishi kerak u
sexda bizlar ertalab soat 8 dan kechga yetib soat 6 gacha ishlatishardik. O'quvchilarni ham tikamiz deyshatdi. Lekin o'sha tikkanlar zanjirida bir akula bo'lib qolsa, xato tikib qo'ysak, bizga hech kim tushmasdi. Mashinadan mablag' tikkanda chiroyli tushuntirib berishadi. Birinchi davomda o'sha yerda bo'lganini hisoblayman. Birinchi marta 2,5 oy ishlab, 2,5 oy bilan qancha bo'lganini 47 ming so'm pul berishgan shu paytda. 47 ming so'm pul meni nima sotib bo'lardi, bilmadim nima sotib bo'lardi. Uni o'sha pulda onamga o'rgatardi-da. Pul topsang, uyga birinchi o'g'lim kelsang, barakasi bo'ladi. Ko'chada ishlatib kelmaydi. Uyga kelsan, ustolga qo'ysan, keyin mana shu pulni olib qolgan narsangni ishlatursan. Ko'chada ishlatib kelsang, puling bebaraka bo'ladi, telpiladi. Ya'ni oy metkanlarim 47,800 so'm berishgan o'sha pulni uyga olganman. Dodam rahmatli bergan o'sha pulni. Dodam rahmatli o'shanda hecham esimdan chiqmaydi. Xursand bo'lib ketgan edi. U esa shunaqa katta qiz bo'lib pulni topadigan hisob qolgan mana degan edi. Shu anaqa vaziyatda hech qachon esimdan chiqara olmayman. Birinchi daromadim shu bo'lgan. İkinci kursu yerde, mesela kızlar kullanıyor. Polis bu medyan payıda kanaka derslerde ötkensiz, nümana angla gensiz, şuna kapaytlayan boyan mı? Polis bu koyan payıda. Albatta bu yemin kapaytlayan, ne kapaytlayan, ne yemin yakın dilerim özü boşuna da otkızdayı. Karantin payıda da kukça biz karantinin yoktu işlettik. Şu yaptığı ne olur, ne olur, ne olur, karantin payıda üçüncü olarak günahı kaldı. Üçüncü olarak da. Moliyaviy qiyinchiliklar bo'ldi. Vaziyatdan to'g'ri chiqib ketishga harakat qildim. Qolgan ish bo'lsa kamiz yaxshi ekan. O'sha pul yo'lingdan yechim kelib chiqarganda, ya'ni savol bo'lmasa javob yo'q, to'g'rimi? Qiyinchilik bo'lmasa rohat yo'q. O'sha pul bo'lmasa pul qayerdan bo'ladi? Pul yo'lingdan ketidan kelib chiqarganda vaziyat bo'ldi albatta. Karantin paytida mening sifatim yig'ildi, turmush o'rtog'im kontrakt asosida qishda o'qiydi, ishxonalarda bo'lsa berishadi qilib. Uyda o'tirishdi hamma desa, qaynadan hamma uyda o'tirib qoldik. Albatta ham uyda o'tirgandan keyin hech kim ishlamagandan keyin yotib yeganga tog'am chiqadi deb ishladik. Oy moliyaviy muammolar albatta bo'ldi. Masalan, egizak farzandlari faqat singlisining kashi bilan oziq bilan shartdi. Ularga kash olib berish kerak bo'ldi. Pampers, sifatli rasodlarimiz rosa ko'payib ketdi. Moliyaviy muammolar rosa ko'payib ketdi. Zamon keyin nima qildik? Bolalar kash olib pampersiga birinchi bor mahalladan yordam so'radik, bosh qildik. Keyin o'zim har doim Xudodan so'rayman-da, Xudoyim ishqilib o'zim peshanamga bergan, murg'un qo'liga qarab turmagan. O'shaning uchun keyin o'zim harakat qilishga kirishdim. Banka bordim, bu banka bordim, kredit so'radim, mana shunaqa man tadbirkorlik qilmoqchiman, o'zimni biznesimni yuritmoqchiman debdi. Keyin sex ochishga qaror qildim. Xo'jayinlar bilan qaynota-qaynotam bilan maslahatlashdik, mana shunaqa mana shu uyni bitta xonasini olamiz, faqat askina boshini olaydi, mashinalar qarab qoladi, ishchilar bo'ladi, chaqirishga qilishadi, askina mana shunaqa shovqin bo'ladi. Qaynotam bo'lsa rozi bo'ldi. Keyin men o'zim aslida tashlab qo'yganimga qaramasdan qaynotam o'zlarini menga yordam berib kredit olishimga harakat qilib o'zlari nomlariga kredit olyaptilar. Mahalliga borib shkafkali o'zi endi mana ikkita bolalar bilan uyda o'tiraman. Qo'limda chaqal bor. Shunaqa qilib bankdan kredit olib katta tavakkal qildim-da. Bunaqa umrimda misol uchun sex olib boshqarib ko'rmaganman. Ish faqat ishchi xodim bo'lib ishlaganman bo'ldim. Shunaqa katta tavakkal qilib ish boshladim bolalar uchun. Keyin mana hozir Xudoga shukur, sarmoyasi yo'qmas. Bankdan kredit bilanimdan nima to'xtab qolganman, bolalarim ham ancha katta o'qib qolishdi, bog'cha bo'lib qolishdi. Shunaqa qilib odam hech qachon tavakkal qilishdan qo'rqish kerak emas ekan-da. Mana bo'yicha o'yinim bo'yicha tavakkal ishini bitiradi deyishadi. Shunga 100% qo'shilyapman. Shu tavakkal qilganimdan keyin. Sex ochganingizni aytib o'tdingiz, endi birdaniga сразу sex ochilmaganda yana qanaqa shu yo'lda qanaqa jarayonlar bo'ldi? Sizda albatta juda ham muammo bo'lmadi. Bu yerda sex olib, mana bankka yugurdik, bosh qildik, bir oy dokumentatsiya to'g'irlashga vaqt ketdi. Mana sanga pulni bankdan pul berib qo'ymaydi. Borib aniqi mashina tikadigan mashinani olishingiz kerak, o'sha sotiladigan joy bilan shartnoma kelishingiz kerak, o'sha shartnoma asosida bank o'sha xodimlarga pul o'tkazib beradi va aniqlaydi. Tovarlar aylanishi uchun. Shundan shunaqa qilib, bir amallab mashinalarni olmadingku, lekin ish yo'q edi. Ish yo'q. Endi mana uy aniq qilamiz deb aytdi,
xo'jayinimla bilan o'zi kreditimiz bor edi. U bor, bo'ldi, ikkita bola bor, kashasi, pampersi, boshqa rasxati bor. Xo'jayinimga kontrakt to'laydi. Mana men ikkita kontraktni qurib qo'yganman, ikkita olib, ikkita kontrakt to'lashimiz kerak. Shunaqa vaziyatda yana bank krediti to'laydi. Xo'jayinim tani boshida oylikdan 6 oy to'laydi. 6 oy, 6 oy anaqa to'laydi. Faqat kredit to'laydi. Unda mashinaga chang bo'lsa, yo'qdan yechib ishlatiladi. Keyin bo'limda ikkita bolam, ya'ni homiladorman, uchinchi farzandimga xo'jayinimni ko'rmayman, qiynalib ketyaptilar, borgan sari osib ketyaptilar, issiq qilib ketolmayman, kelajakni o'ylab yana tashlab ketyapman. Hozir ikkita bolam bilan mana shunaqa yashaymiz, bu yo'lga yana minusga kirsak, kranz plus yo'q-ku. Nima qilsak ekan, mashinani sotib olib kelsak, arzimagan biz olgan summani yarmi yarmisini ham qoplayapti-da. Voy, endi nima qilamiz deb proses qildim boshida. Endi nima to'qilib ishlamasam bo'lmaydi. Har uyda-ku karantin, qaynonam, qaynotam. Ikkita bolamni qaynonamga berdim, o'zim ishga tushib ketaman deb aniq Instagramdan Zarina Design bor, taqdim etgan. Shularni aniqasini reklamasini ko'rib qoldim, tikuvchi ishga olamiz. Bordim, mana shunday bir ishga borib, boshida bir hafta qatnab bo'ldim, ishlab ko'raman deb. Borsam aniqa, menga to'g'ri kelmadi birinchidan. Aniqa, masofa yo'l uzoqlik qildi judayam. Ikkinchidan menga qarasam qoplamaydiganga o'xshab tuyuldi. Keyin bir kun charchab ketdim, derasa boshim og'rib ketdi. Yangi joyga borsangiz, avgust og'irroq bo'ladi-ku, boshim og'riyap tushadi. Burnimni bitib qolib, qanaqadir o'zimni noqulay his qildim-da, yangi joy bo'lgani ekanini bilmadim. Lekin sharoitlari yaxshi edi. Keyin aniq qildim, dedim, taksida qaytishga qaror qildim, taksi to'xtatdim. Taksi to'xtatib, hech qanday bilmadim. O'zidan o'zi hali taksistga menam gapirib ketdim. Nima shunaqa chiroqchi deb, nima shunaqa bo'ldi-da. Bo'ldi, ishga yana keldim, parti tikisharkan. Mana shunaqa deb aytib ketyapti. Hali o'zi kech bo'lib ketyapti. Ikkita bolam uyda meni kutib o'tiribdi mana. Imkon darajasidan bo'ldi, istashab kelsangiz, hayvonlar zo'rda qoladi. Shunaqa shoshib ketyapti, hali kishi iltimos qildi taksist. Mana shu tumanda dastavqam bo'ldi, shuni shunda berasan maylimi senga? Mana shu biroz tanib qaytib, kredit tashab chiqaman. O'zi shoshib ketyapman, nima edilarmi, ko'ylim bo'shdi. Ha, mayli, bilmadi. Ish qilib, ketyapmiz, gaplashib ketdik shopga, aniq qiluvchi. Mani ikkinchi, uchinchi yil jiyanim bordi, mana shu shoferlarni, shu jiyanim tiktiradi. Kichkina qiz bo'lsa ham, o'zi rasa shu spreytdi, deyadi. Kichkina bo'lib turib, mana shunaqa biznesga boshlagan. Hisobladim, ikkinchi, uchinchi yil bo'lsa, 17 yashar qizda, maktab 11-chi sinf bitiruvchisi. Yaxshi, zo'r ekan, deyman. Biznes bor ekan, shunday ish qilibdi, man o'tirmadi, shunday. Shunaqa dedimda, hali aniqa borganimizdan keyin to'xtadi, sumkalarni berdilar. To'g'ri dedimmi, amaki dedimmi, kimdir qarindosh ekan, ko'rishdi, qo'yib qo'yib ko'rishib aniq qilishdi-da, bitta kofe ichib ketgin deb, shoshib turibman, hozir bugun kofe ham chaqirib dedim, jahlim chiqdi. Keyin bir mahalla shunaqa dedi-da, kofe qilib berdi. Cho'la qoldi, endi shuncha kutgan, yana kimdir kutmaymanmi? Keyin mani tanishtirdi, mashina ichida o'tirdim, o'sha hali jiyan bilan gaplashyapman. Bu mashina qiz ekan, uni sexi bor ekan. Voy, menga как раз mashina kerak qiz bor, men как раз ko'p assortimentda zakaz bermoqchi edim. Tikib bera olasizmi, qanaqa zakazlaringiz bo'sh vaqtingiz bor debdi. Ammo hamma vaqtim bo'lmish. Nima deyman? Voy, конечно, tikib beraman dedim. O'sha kuni ertasi kuni kontrolimda material tashlab keldi, yaxshi summaga do'g'ri qildi. Mana shu qiz meni hayotimni o'zgartirishiga mana shu taksist bilan shu qizni ko'tarib rol o'ynadi-da. И har safar men hozir xudoga shukr, alhamdulillah, zakazlarimiz yaxshi, ishlarim yaxshi bo'ldi. Sexni tutib, qarzlarimni tamom qilib turib qo'yamiz. Даже oldinda bir sexni tutib to'lamasak, shundan sharofat qildi. Ishga ketdi, ish ochadi, ya'ni mana shu qizni zakazdan keyin ish zakazlarim ketma-ket bir-bir yo'llab ketdi-da. Umuman boshqa yana joylardan zakazlar kelish boshlandi. Endi hozir shu qiz zakaz bersa, hamma zakazlarni taqdim qilib, birinchi qiz kelib beradi. Chunki mani hayotimda katta burilishga keyin sababchi bo'lganmiz. Rahmat. Judayam bir qiziqarli jarayonlar bo'lgan ekan. Haqiqatdan psixologiya tarafdan qaraydigan bo'lsak, hayot har doim bir xil ketmaydi. Har bir bo'layotgan jarayonni ortida yaxshilik bor bo'ladi. Shunaqa aytishadi, tushun chiqishi bo'ladi. Mana qarzga borib, qanaqadir karantin paytida qiyinchilikka bo'lib qoldi, lekin sizga qanaqa imkoniyat ochilib ketdi. O'zingizni hobbingizni, o'zingizni sohangizni, tikuvchilikdagi asosiy o'zingizga yoqadigan kasbingizni yo'naltirib, shu bo'yicha qanchalik rivojlangansiz?
aytasizda. Bu albatta sizning juda ham bir ajoyib natijangizda. Hozir mana siz bilan suhbatlashyapman. O'zimni jarayonlarim ham esimga tushyapti. Shunchalik darajada jarayonlarimiz o'xshash taraflarini ko'ryapman-da. Hayot har doim bir silliq ketmas ekan. Tushish bo'ladi, chiqish bo'ladi va bu normal holat ekan. Lekin biz qaysidir bir vaziyatda tushdik deb o'ylaymiz, lekin u paytda katta chiqish ham bo'lar ekan-da. Bundan 11 yil oldin bizda ham xuddi shunga o'xshash vaziyat bo'lgan. Katta qarzga kirib qolganmiz va bu qarzdan chiqish uchun shunaqangi transformatsiyalar bo'lib ketgan hayotimizda u paytda biz Xorazm yashardik. İşsiz bo'lib qolganliklar sababli turmush o'rtog'im keyin Toshkentga ko'chib kelib qolganimizda, Toshkentga kelganimizdan keyin ijarada yashadik. Yangi ish boshlash, biznes boshlash oson bo'lmagan, lekin qiyinchiliklardan o'tib, lekin hamma narsaga sekin-asta erishdik, Xudoga shukr. Uy ham, uylik ham bo'ldik, mashina ham bo'ldi, hamma narsa bo'ldi. Mana shunaqa bo'lib biz Xorazmdan Toshkentga kelganmiz. Keyin Toshkentga kelganimizdan keyin yangi ish boshlash oson bo'lmagan, ijarada turganmiz, farzandlarimiz bilan o'ziga yarasha shunaqa bir jarayonlar bo'lgan. Lekin har doim bir xil bo'lmasa ekan, haqiqatan tushishni chiqishi bo'lar ekan. Inson noumid bo'lmasdan harakat qilgan sari qaytangam yangi imkoniyatlar, siz aytgandek yangi tanishlar uchraydi hayotingizda. Bular hech bir tasodif emas. Xudoning o'zi, Allohning o'zi sizga kerakli insonlarni kerakli paytda yetkazib qo'yar ekanda. Shunaqa bir ishingiz udachni bir omadli bo'lib yurishib ketar ekanda. U paytda haqiqatan bir aqlingiz aytadi, xuddiki bu jarayon bo'ldi, umringiz oxirigacha shunaqa bo'layotgandek tuyulishi mumkin, yoki siz bundan chiqa olmaydigan xuddiki bir tupikka kirib qolgandek o'zingizni his qilishingiz mumkin, lekin bu sizni aqlingizni qo'rqituvlarimi, bir yolg'onchi bir fikrlar deb o'ylayman. Siz inson bu holatda to'xtab qolmasdan dalshi yana harakat qilaverish kerak ekanda. Albatta bir xil bo'lmas ekan. Siz ishonchda, umidda harakat qilaversangiz, yana baribir ishingiz rivojlanar ekan. Aziz kuzatuvchilarim, sizda ham shunaqa holatlar bo'lganmi? Qarzdorlikka kirish yoki bo'lmasam qaysidir joyda ishsiz yurishmagan paytlari, hozirgi jarayoningizga ishonib qolib, qo'rquvga kirgan paytlaringiz bo'lganmi? Agarda bo'lgan bo'lsa, kommentariyda yozib qoldirishingiz mumkin. Bu albatta vaqtincha holat. Nima deysiz, biror bir narsaga erishmoqchi bo'lsak, har doim bizga pul kerakmi yoki bo'lmasam pulsiz ham o'sha narsaga erishish mumkinmi? Biror narsaga erishish uchun endi bu nima narsaligiga qarabda, moddiy narsami yoki ma'naviy, odamlarning ehtiyoji faqat moddiy ehtiyoj emas-ku, to'g'rimi? O'shaning uchun nimaligiga qarabda, agar moddiy bo'lsa, albatta menimcha ishlash kerak. Ma'naviy bo'lsa yoki boshqa yo'llar bilan topsa bo'ladimi, qilsa bo'ladimi, yo'llarni qidirib aniq chiqish kerak. Masalan, uchun siz aytganingizdek bitta narsa esim tushib ketdi. Bir marta psixolog mana qasiga yozilganman-da kursiga. U menga aytganki, bitta kota vatman qog'oz olasan-da, o'rtasiga o'zing rasming qo'yasan. O'sha atrofiga 5 yillik maqsadlaring qo'yasan. Orzu bilan maqsadni birinchidan farqini ajratish o'rganib olgan degan menga. Xali psixologdi. Men o'shanda mana yoshim 22 yoshmidi, 23 yoshmidi, orzu bilan maqsad nimaligini farqini o'shanda bilganman-da. Ungacha men o'ylardim, orzu bilan maqsad menimcha bitta narsa bo'lsa kerak, yoki bo'lmasa bundan o'tirib kelasini ajratib o'ylab ko'rmagan ekanman-da. Orzu bu menimcha xayolda qolib ketadigan narsa. Maqsad o'sha narsaga erishganingiz, erishadigan oxiri bor narsa-da. Orzuning oxiri yo'q, maqsadning menimcha oxiri bor. Shuni farqlashni o'rganganman. Shunaqa qog'oz qilganimda 5 yil ichida to'g'risi hech bo'lmasa yarmiga erishdim. O'sha 5 yillik anaqani. Hali 5 yil bo'lmadi-yu. Pachti nimaga deganingizda, siz mana bitta narsaga qarab orzu qilib o'sha intilsangiz, Shohruxxon gapi bor-ku, nimagadir harakat qilsang, butun koinot seni orzuingga amalga oshishiga yordam beradimi? Nimadir gapi bor edi. Butun borliq xizmat qiladi. Butun koinot seni xizmatingda bo'ladi deganmi? Shunaqa bo'ldi haqiqatan. Men shunaqa orzu qilib, o'shani har kuni ko'radigan joyga, ya'ni uyimni hamma ko'rardi. Men ham o'zim ham har kuni ko'rib turadigan joyga ilib qo'ydim shu vaqtni. Oxirgi modeldi iPhone 13 Pro Max qo'ydim, kabriolet qo'ydim, mana shunaqa narsalar endi 5 yildan parashutdan sakrash, samolyotda uchish, orzularim shular hammasini rasmlarini qo'yib chiqdim-da. Nima bo'ldi? Xuddi shu Shohruxxon aytgandek, men shu orzuyimni hamma ko'rdimmi? Nima xohlayotganman? Birinchidan o'zim nima xohlashimni bilib oldim. Ikkinchidan
anaqa har juma buketda gul olish xolayman. Har juma xo'jayinim buketda gul ko'tarib keladi. Aziz har juma buketda hech bo'lmasa misol uchun bir oyda bir marta bo'lsa ham jumasida gul olib keladigan bo'ldilar ko'rib. Undan tashqari Inski Qo'qon shahriga kirib qolganman-da. Qo'qonga anaqa hech bo'lmasa shu Qo'qonga samolyotda uchib borib kelsin, samolyotda ko'rmoqchi ekandim, samolyotga bilet olib berdilar. Har holda qaysidir anaqalarga erishdim-da. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, faqat moddiy anaqa bilan pul maqsadga erishsa bo'ladimi degan savolingizga menimcha ichida javob ham berib ketdim deb hisoblayman menimcha. Rahmat javobingiz uchun. Karta желания yasabsiz da, karta желания haqiqatdan ishlaydi. Karta желаниyani orzular xaritasi deyiladi. Orzular xaritasini yasaganingizda haqiqatdan oyog'ingiz ham bu narsani ko'radi. Siz aynan o'sha maqsadlaringizni oyog'ingizga ko'rsatib berasiz-da. Keyin uje bu sizning hayotingizga kirib kelishi boshlaydi. Bu isbotlangan. Biz qanchalik o'zimizni xohish istaklarimizni ko'rib shu haqida o'ylab yursak, o'sha xohish istaklarimiz bizning hayotimizga oson yengil kirib kelishi boshlaydi. Boya aytilgandek, buni uchun siz o'zingiz ham pul topishingiz ham shart emas. Mana turmush o'rtog'ingiz sizga uje shu narsalarni qanchalik imkoniyat yaratib berdi. O'sha rasa zo'r narsa ekan-da, birinchidan o'zingiz nima xohlayotganingizni bilasiz, ikkinchidan nima uchun yashayotganingizni bilasiz, uchinchidan qo'ygan yoningizda atrofingizdagilar ham sizga qarab, ana shu hayotga kelib bekor mana shunday yashab, uy ishlab, bola chaqaga qarab o'tib ketdi demaydi-da. Yoki bo'lmasam, voy mana shu bolalarim uchun qildim, minnat qiladigan narsa emas. Erim uchun yashadim, erim uchun unaq qildim, buni uchun unaq qildim demasdan, odam birinchi o'rinda o'sha siz aniq qilganingizdek o'zi uchun o'zini yaxshi ko'rib, o'zi uchun nimadir qilsa, o'shanda sizni atrofdagilar hurmat qilar ekan, atrofdagilar sizga e'tibor berar ekan. Shu narsani tushunib yetdim 25 yoshga kirib. Bungacha nolidim. Baribir zo'r natijalaringiz eshitib xursand bo'lyapman. 25 yosh bu juda ham zo'r natija siz yoshingizda-da. Aziz kuzatuvchilarimiz, sizlar ham orzular xaritasini yasaganmisiz? Qanaqa natijalar bo'lgan sizda? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz bilan ham fikrlab bo'ling. Rahmat javobingiz uchun aziza. Keyingi savolim sizga, agarda sizni xohlagancha pulingiz bo'lganda, nima qilgan bo'lardingiz? Katta savol berdingiz o'tsam, keng qamrovli, ya'ni global savol dedi. Agar meni xohlaganimcha pul bo'lsa, men xohlaganimcha pulni chegarasi yo'q, oxirida nollari ko'p, masalan, vizitka anaqa chek pul bir qilib yozib bersangiz, nollari tugamaydi. Agar shunaqa pullarim bo'lsa, dunyoni o'zgartirardim. Misol uchun, masalan, o'sha mana o'qariydigan bo'lsa, men butun dunyoda emas, mana shu birinchi uyimizda qo'shni atrofimizdan so'rana qiladigan bo'lsa, kambag'al oilalarga yordam berardim, ya'ni ular o'zini ishini yo'lga qo'yib olish uchun yoki nimadir ishlar yurishib ketib, boylar bilan shu tabaqalashtirish yo'q borardim-da, hammani bir xillik qilib anaqa borardim, nima edi? Poddirka qorardim. Shunda bular ham boylarga yetib olishi uchun. Nimaga tabaqalashtirish deb izoh beryapsiz bunaqa narsaga? Qaysidir ma'noda to'g'ri, lekin psixologiya tarafidan qaraydigan bo'lsak, har bir insonni o'zini ongini darajasi bo'ladi-da. Masalan, kambag'al insonlar ham qaysidir ma'noda pul haqida boshqacha fikrda bo'ladi. Boy insonlar ham pul haqida umuman boshqacha fikrda bo'ladi. Agarda kambag'al insonga borib turib pul haqida so'rasangiz yoki mana shunaqa savol bersa, umuman boshqacha javob berishi mumkin. Daje o'sha pulni qanchadir summaga qo'lida bo'lsa, nimaga ishlatishni ham bilmasligi mumkin. Ya'ni u insonda plani yo'q, ya'ni rejasi yo'q, maqsadi yo'q-da. Shuning uchun ham hammani bu hayotda hayotiga kirib keladigan puli o'zini tayyorligi, o'zini ongini darajasini tayyorligi orqali kirib kelar ekanda. Bir qaraganimizda xuddiki siz aytgandek tabaqalashtirish, xuddiki adolatsizlik tuyulishi mumkin, lekin inson o'ziga qarash kerak ekan. Nimaga menda o'sha pul yo'q? Nima to'siq bo'lyapti? Agarda katta pullarim bo'lsa, nima yomon bo'lishi mumkin degan savolga javob qarash kerak. Ya'ni insonda o'zi anglamagan pulga bo'lgan bloklari bo'lar ekanda, pulga bo'lgan qo'rquvlari bo'ladi. Agarda puli ko'payib ketsa, o'g'irlab qo'yadi deb o'ylashi mumkin.
Doğru mu? Doğru. Sizde hem bugün mü çünkü okşaş bir halatla ya ki pulga nispeten fikirleriz. Doğru bugün kudushuna gaytotkeniz deki. İyi yani bitte plus menge etiketiz rahmatsizge kattıkın. Eğer maşına çeksiz derecede pulum okuysa birinci oranda plan yazmayında. Sizde masna hatta zekirip birinci plan yazıp. Ki uşa planı yeni bir marta okup çıkıp kerimiz joylarını uçurup, kere joylarını toğullab. İş qilaman, keyin safar rahmat kattıkın. İyi yani etmoqchi bo'lganim. Doğru, ben de hem şuna vaziyet bo'lgan. Bir marta kontrakt sroçni pul to'lashimiz kerak bo'lgan. Xo'jayinimlarga iyulardan uje o'qishlaridan atchisliniga xat chiqqan. Shunaqa paytda sroçni pul kerak bo'lib qolgan. Hamma tillalarimni lombardga qo'yib, pul olib kelganmiz edi. Keyinda vaqt qanchadir vaqt o'tgandan keyin u pullarni to'lab, tillalarni qaytarib olib kelayotgan bo'lganman. Tillalar cho'nchagimda anaqa bir ikkita zirey bilan bitta uzumi bo'lganda, adashmasam, menda ikkita uzum bilan bitta zirey bo'lgan, ko'p bo'lmagan. Qo'rqyapman-da shu anaqadan. Voy, kimdir o'g'irlab qo'ysa, chatdog'iz dedimmi? Bitta dori turtib yorib, cho'nchigimdan olsa bilmay qolasiz-da. Faqat o'sha bilan xayolingizda o'sha bilan kelmaysiz-ku, to'g'rimi? Boshqa narsa pul berasiz, boshqa qilasiz, boshqa tashvishlaringiz ham bo'ladi, avtobusga chiqqaningizdan keyin. Keyin o'ylaganman, boylar qanaqa yashirgan? Ularning ko'p puli bor, oshxonasi bor, boshqasi bor, o'g'irlatib qo'ysam-chi, birovga o'g'irlikka tushsam-chi deb qo'rqasiz. Ya'ni albatta pulini yo'qotishdan emas, ya'ni uyda kimgadir ziyon yetib qolishidan, chunki anaqa tuxumni ham chaqmasa ichidagi nima borligini bilmaydi. Uni o'g'irib dunyoga tushganda ham bilmaydi, nima qanaqa deb tushadi, to'g'rimi? Shuni aytmoqchi edimki, yana bitta fikringizga qo'shilaman, to'g'ri tarmoqlashtirish deganda, manimcha bu narsa qaysilarni to'g'rilash kerak tarmoqlashtirish. Ya'ni bu ishlayam uncha o'qib qolishiga o'zi aytdi. Agar misol uchun yaxshi o'qiganda, o'zini ustida ko'p qolish deganda, mana shu vaziyatga kelib qolmasdi. Inson ustida ishlab, o'zini pulga nisbatan nazarini o'zgartirsa, ongidagi bloklarni tozalasa, o'z ustida ishlasa, o'zi xohlagan summadagi o'zi tayyor bo'lgan pullarga ruxsat berib, hayotiga bemalol kelib olishi mumkin bo'lib o'zini maxsus texnikalari bor, o'zini bilimlari bor. Rahmat javoblaringiz uchun. Umumiy qilib oladigan bo'lsak, bugungi mavzumizda yoritishni xohlagan narsa, ya'ni ko'pchilik insonlar agarda pulim bo'lganida deb turib, puli yo'qligini bahona qilishi mumkin. Pulim bo'lganida u ishni qilgan bo'lardim, pulim bo'lganida ihson qilgan bo'lardim deb turib, qaysidir ma'noda dangasalik qilayotgan bo'lgan bo'lishi mumkin. Har doim ham hamma narsa pulga bog'liq emas. Haqiqatan pulsiz ham inson agar qattiq xohishi bo'lsa, qilmoqchi bo'lgan ishiga, o'sha maqsadiga erisha olishi mumkin. Uning uchun katta pul kerak emas. Unga million pul kerak emas-da. Uje bir qadam qo'ydimi, odam ikkinchi qadam uchun ham imkoniyat ochiladi, uchinchi qadam uchun ham imkoniyat ochiladi. Boya mana sizni jarayonlaringizni kuzatdik. Pulsiz davr ham bo'ldi. Pul ishlab biznesingizni shunchalik darajaga chiqaribsiz-da. Bu bizani loyihamizni ko'rayotgan ishtirokchilarimiz o'zi uchun qaysidir ma'noda xulosa chiqarishini xohlardim. Har doim biror bir ishni boshlashingizga faqat pulga taqamasdan harakatni avvalo boshlashni tavsiya bergan bo'lardim. Harakat bo'lganida, maqsad bo'lganda albatta bu maqsadga yarasha pul ham kelishi boshlaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Azizaxon, sizga ham katta rahmat tashrifingiz uchun. Bugungi suhbatimiz menga juda ham yoqdi. Sizga ham yanada ishlaringizga rivoj tilayman. Farzandlaringizni, turmush o'rtog'ingizni baxtiga har doim sog'-salomat bo'ling. Biznesingizga, ishlaringizga yana ham muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat sizga kattakon ko'rsatuvlar taklif qilganingiz uchun rahmat. O'zimga kerak bilimlarni oldim, motivatsiya oldim. Rahmat kattakon. Rahmat sizga. Sizlarni ham ishlaringizga rivoj, zo'r bo'lib ketsin. Rahmat, salomat bo'ling. Ko'rsatuvni suratga olishda yaqindan yordam bergani uchun Poytaxt oilaviy restoraniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.